har kun aytaman dada, borligingiz o'zi baxtligim. Sezdim qaytadan dada, og'rib qolsam devorni mushlab, ko'zingizda yoshingiz ushlab, yugurdingiz davolar istab. Avvalambor assalomu alaykum barchaga, hurmatli xonimlar va janoblar. Olimjon aka, assalomu alaykum sizga ham. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi tavallud ayyom shukrona kuningiz bilan tabriklaymiz, muborakbod etamiz. Hamisha xonadoningizga Allohning fayzi va barakati yog'ilib tursin. Doim farzandlarni baxti kamolini ko'rib yurishlik, nabiralar ardog'ida bo'lishlik nasib ro'z aylasin. Bugun 50 bahorni qarshi olibsiz. Bunday olib qaraganda unchalik katta yosh emas. Hali yoshsiz, navqiron yigitlar turibsiz. Mana ilohim mana shunaqangi yosh va navqiron bo'lib, hamisha xonadoningizda quvonchli kunlar bardavom bo'lsin. Ana shunday sizni yaxshi ko'rgan mehribon mehmonlar, mezbonlar, do'st, birodarlar, jigarlar doim yoningizda tirgak bo'lib tursin deymiz. Bugun sizni qutlash uchun qalbdagi shirin tilaklaringizni izhor etib, otamni zarracha xursand etaylik deya farzandlaringiz murojaat yo'llashdi va bugungi oqshomni tashkil etishdi. Ko'zlarimga kiprik bo'lib g'uborlardan saqlagan, g'anamlarga ko'krak to'sib balolardan asragan, qor yomg'irda mehnat qilib zahmat chekib tolmagan po'latdek qalqonim mening, otajonim, otajon. Quyosh chiqib tana kuysa soya bo'lgan bizlarga, shamol turib bo'ron uchsa qoya bo'lgan bizlarga, o'zi bemor, o'zi darmon tabib bo'lgan bizlarga, po'latdek qalqonim mening, otajonim, otajon. Farzandlar uchun yagona do'st, otalar doim baxtimizga omon bo'lsin. Farzand uchun har qanday qiyinchiliklarga, azob va sinovlarga bardosh bera oladigan, hech qachon ko'z yoshini ko'rsatmaydigan, farzandini kecha-yu kunduz duo qiladigan yagona zot otalarimiz doim baxtimizga omon bo'lsin deganda bir chiroyli gullar qarshi bilan tavallud kunini bayramlasin deymiz. Har bir insonning xonadoniga mana shunday quvonchli kunlar, otasini, onasini qadrlaydigan farzandlar nasib aylasin. Olimjon aka barcha o'ylagan orzu-niyatlarga erishib, eng yuqori cho'qqilarni zabt etib yuring. Xonadoningizda mana shunday Allohning suygan bandalari doim jam bo'lib tursin. Yana bir bor qutlab, tabriklab, hurmat va ehtirom bilan badiiy sahnamizga barchani taklif etamiz. Farzandlar va yaqin jigarlar barchasi atalgan sovg'alar bilan kelib akamizni tabriklab qutlashadi. Qani marhamat. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda, otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida mehriga to'yay, xafa bo'lsa qo'yay kuldirib, otamni bir quchoqlab qo'yay, do'sti bo'lay, sirdoshi bo'lay, maqtansin men baxtga to'lay, xursand bo'lsa jilmayib kulay, otamni bir quchoqlab qo'yay, otamma, otamma, suyangan qog'im, ishongan dog'im, otam, otamma, otamma, davlatim, boyligim, qiblagohim mani, otamma. Yana bir bor qutlab tabriklab, hali bo'lmadi, hali shoshmang, hali ko'p turasiz.
Mana do'stlar, birodar, jigarlar hamma shu yerda. Mana shu sizni mehribon qizlaringiz, o'g'lingiz barchalari bugun jam bo'ldi. Ayni fursatda men birinchi navbatda farzandlaridan chiroyli tilaklarini tilaymiz, keyin yangi jonlar, jigarlaringiz bor, do'stlaringiz bor. Qani marhamat. Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlarim, hammangiz yaxshi keldingizmi? Yo'qchilikda sabr qil degan, to'qchilikda shukrona aytgan, har narsadan Allohdan bilgan, davlatimsiz davlatdan o'ta. Yer ko'kdan ijobat qilgan, tilagimni muhayyo qilgan, barchasini Allohdan bilgan, davlatimsiz davlatim o'ta. Onam bilan yursangiz shodon, hajga yuboray balkim mudom, duodasiz shundog'am hamon, davlatimsiz davlatim o'ta. Barchasi uchun rahmat ota. Assalomu avvalambor hammaga. Otajon, ayajon, vaqtimizga doim sog'-salomat bo'linglar. Bizni shu kungacha shu darajada yetkazishga sizlar sababchisizlar. Hammamizni o'qitdilaringiz, yemay yedirdilaringiz, kiymay kiydirdilaringiz. Nima bo'lsa ham o'qishimizni qaytarmay o'qinglar. Sizlar o'qinglar deb o'qitdilaringiz. Rahmat kattakon sizlarga. Men otam juda yaxshi ko'raman. Otamning mehnati, sabri, mashaqqati tufayli shu yerda turibman. Juda yaxshi ko'raman. Tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Yuzlariga kiring. Uzoqingiz doim sog' bo'lsin. Hamma uzoq yaqinda kelgan mehmonlar, mezbonlar, sizlarga katta rahmat. Shu bizni hurmat qilib kelib o'tirganlar uchun rahmat sizlarga. Bolalarim uchun sog' salomat bo'lsin. Nevaralar, chevaralar ko'rib, chevaralardan qizlaridan shu tabrikni olgan bo'lsa, nevaralaridan ham umra safarlariga boring. Birgalikda qo'sha qarib, shu bolalarga bosh bo'laylik. Nevara chevara ko'rib. Rahmat. Farzandlar uchun emas, o'zingiz uchun-chi? Ayting. Hammamiz uchun. Rahmat kattakon barchaga mana shunday chiroyli tilaklar. Albatta, eng ko'p qizlar otaga, akaga mehribon bo'ladi deyishadi. Ayni fursatda ko'rdik. Ana endi men yangangizni taklif etaman. Gapirmasam bo'lmaydi deb turibdilar. Keling ona. Assalomu alaykum. Ana marhamat. Keling. Salomatmisiz? Marhamat. Assalomu alaykum. Uzoqdan kelgan qarindoshlarim, mehribonlarim. Men bular hammasi bu yerdagi bu faqatgina meni qaynim emas, ukam, yana uning ustiga o'quvchim. Necha yillar dars berganman. Shuning uchun ham yaxshi ko'raman. Mana 50 yil o'tibdi. Bu beshikda yotardi men kelgan paytda. Oyoqlari chiqib beshikda yotgan edi. Mana shundan buyon bilaman. Shuning uchun ham yaxshi ko'rib, mana so'z olib gapirar ekanman. Mana shu qaynimga uzoq umr, sog' salomatlik, oilaviy baxt, o'qish ishlarida esa katta omadlar tilayman. Mana shu nevaralarining, bolalarining huzurini ko'rib, mana shu qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Doim sog' bo'lsin, omon bo'lsin, mehribon bo'lsin. Mana nevaralar ham xuddi 50 yoshlarini nishonmas nevarasini o'tirib olib. Shu chol bobo deb yursin hammasi. Mana bu chol kim ekan deb tanimay ham qolsinki ba'zilar. Ana shunday qarilik nasib etsin. Doim sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana shu kelganlarning hammasiga katta rahmat.
Rahmat kattakon. Aka ukalar, do'stlar nomi bilan qani? Kelinglar marhamat. Xudolarni ham taklif etar ekanmiz. Assalomu alaykum. Marhamat ota. Assalomu alaykum aziz og'aylar, aka-ukalar, xudolar, aka kelinglar hammalariga. Mana bugun ukamni tug'ilgan ekan, hamma jamoa jam bo'lib, shuni uyda buni kutyapmiz. Unga tilagim eson-omon yursin, sog'-salomat bo'lsin, bolalar bosh bo'lib, hamisha zamonimiz tinch bo'lsin. Har maqsad shunaqa yaxshi kunlarda uchrashaylik. Rahmat ota kattakon. Olamjon aka keling. Gapga shinavandashib, eshitaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Uzaylardan kelgan mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun ukamizning 50 yoshi yubiley ekan. Shu munosabat bilan mana shu ukamizga shu yuzlarga kirsin. Baxt saodat tilayman shu ukamga shu. Bolalarning baxtiga hamisha sog'-salomat bo'lsin. Nima deymiz? Dunyoda nima ikki yaxshilik qilsanmiz, shunga tilayman-da. Rahmat aka, salomat bo'ling. Ana qudalarga Abdualim bobo keling. Oqsoqol, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Marhamat bo'ling. Assalomu alaykum, xudoandalar, shuda og'aynilar hammasiga. Bugun xudo bolam, olim, senga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Qo'shnilardan qo'shni g'arib, kelin bilan baxtli bo'linglar. Shu yoshlarning ikkita, uchtasini ko'rishni tilayman. Mana shu nevaralarning, shu Asadbekning to'ylarida mana shunday o'tirishimiz o'rnimiz yo'q bo'lmay, hammamiz ko'paycha kamaymaydi. Hamma senga sog'lik, salomatlik, shularda to'ylar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lsin, senga sog'lik, salomatlik. Dunyoda nima yaxshi niyatlar bo'lsa, hammasini senga tilayman. Rahmat kattakon. Hali oxirgi inson taklif qilaman do'stlarim bilan. Bitta inson kelib qalbdagi chiroyli tilaklarni, samimiy izhorlarni izhor etadi. Undan so'ng bizlar chiroyli raqslarga barchani taklif etamiz. Hali do'stlarim bilan kim bor? Keling Ibrohim aka keling. Hamkasb bo'ladi. Hamkasblar. Do'stlar, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Og'aylar, qarindoshlar. Bugun do'stimiz bor ekan, shu do'stimni hamisha sog' va salomat bo'lib, shu bolalarni bosh bo'lib, nevara-chevarlarni to'ylaridan o'zing bosh bo'lib, shu munosabatni qo'sha qolib. Shu men ham yaxshilik qilgan do'stim. Sog' salomat bo'ling. Rahmat aka, barchaga chiroyli tilaklar albatta Allohdan nasib etsin deymiz. Olimjon kayfiyati yaxshimi? Xursandmisiz? Ana siz shunaqa yaxshi ko'rgan farzandlaringiz bor ekan. Alloh nasib etsa, mana shu Asadbeklar katta bo'ladi. Qizlaringiz, farzandlaringizni birgalikda umra hajlarga yuborsin. Yengam bilan birgalikda hojona bo'lish baxti nasib etsin ilohim. Biz doimo otamizni, onamizni qadriga yetib, ularni davrida davron surib yurgan eng baxtli yoshlar farzandlarimiz, chunki hozirgi paytda farzandlar uchun qo'ldan kelguncha borini ayamasdan doim jonkuyarlik, fidokorlik qiladigan bizni yagona ota-onalarimiz. Mendan halovatlar yuz bergan mahal, alamlar ko'ksimga in turgan mahal, hayot tasodifan mushturgan mahal senga ishonaman deb qo'ying dedi. Gohida bir ishga bormasa qo'lim, alamlar jam bo'lib to'sganda yo'lim, halovat chulg'asa o'ngimi so'lib, senga ishonaman deb qo'ying dedi. Yana bir bor tavallud ayyom shukrona kun bilan qutlab, bitta chiroyli guldiroz qarsaylar bilan biz ayni fursatda badiiy sahnamizga barchani ajoyib raqslarga taklif etamiz. Alibek tog'a keling, sizni ham taklif etishyapmiz. Keling. Assalomu alaykum, xush kelibsiz deymiz. Marhamat, chiroyli tilaklar bilan tabriklaysiz. Assalomu alaykum. Shunda yaxshi kun o'tiribmiz. Olim menga ham kuyov, ham tog'a bo'ladi. Sog'-salomat bo'linglar, yuzlaringizda farzandlaringiz bilan, o'g'illarimiz bilan baxtli yashanglar. Sog'-salomat. Rahmat kattakon. Hali bor ekan, jigarlaringiz bor ekan. Ammajonlar keling, marhamat. Keling, opalarim, marhamat.
jigarlari dedim. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Siz opalar, ha? Uchalangiz. Ana. Baxtli inson ekansiz. Ko'pchilik opalar bor. Ona o'rnida onalardek chiroyli tilaklarni tinglaymiz undan hammalardan. Assalomu alaykum, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Ukajonim, Olimjon uka, Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. 100 yoshlarga kirib, hamisha baxt hamrohing bo'lsin, omad hamrohing bo'lsin. Bolalaringning huzur salovatini ko'rib, kelin bilan qo'sha qarib 100 yoshlarga kirib, hoji ona, hoji ota bo'lish nasib qilsin. Aziz aslimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrini. Fursat g'animatdir, shohi satrvallar, bezamoq chog'ida umr barqalam. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Bugun ukamning tug'ilgan kuni ekan, men ukamga dunyodagi eng yaxshi tilaklarni tilayman. Sog'lik, salomatlik, uzoq umr, baxt, oilaviy tinchlik, xotirjamlik. Kelajakda farzandlar rohatini ko'rsin, qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Har doim to'ydan bosh chiqmasin, o'ynab kulaversin ham. Assalomu alaykum, hurmatli qarindoshlar. Shu ukam tug'ilgan kuni ekan, sog'lik, salomatlik tilayman. Hamisha uzoq umr ko'rsin, bolalarni to'ylarini ko'rsin, nevara to'ylar ko'rsin. Kelinlik qo'sha qarasin, sog' bo'lsin hamisha. Balandroq chalamiz eshitilmayapti. Hammalarning gapiga balandroq chalish kerak. Aytaylik. Rahmat, yuqorida aytilgan barcha tilaklar Allohdan nasib etsin, mustajob bo'lsin deymiz. Hamisha ushbu xonadonda to'y hashamlar bardavom bo'lsin, ket uzilmasin. Yana bir bor barchaga xush kelibsiz deymiz. Oqshom xayrli bo'lsin azizlar. Ayni fursatda Olimjon aka yana bir bor qutlaymiz. Ketib qolmaysiz. Hattobi farzandlar va jigarlar bilan bitta taronaga raqsga tushamiz. Bilish shart emas, qimirlab tursangiz bo'ldi. Yana bir bor qutlaymiz. Demak, biz boshladik, barchaga Alloh kayfiyatlaymiz. Qani marhamat. Fakat ota bo'lar ekan
yaratırken mast eyledi, sarmast eyledi, mening yuraginimga ishni joyladi, voy mast eyledi, sarmast eyledi, mening yuraginimga ishni joyladi. Chiroyda sen tengi yo'q, endi salomatim yo'q. Bu nima yurishingda, voy dard ko'ylagingni yengi yo'q. Mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginimga ishni joyladi, voy mast ayladi, sarmast ayladi, mening yuraginimga ishni joyladi. Sotlarma yurakka qiynalganim kerakmi? Birga tushgan suratini trenddaman trendda. Senden xabar ololmay, jonimni berolmay, dardlarimni solib oldim yurakka. Hey, sotlarma yurakka qiynalganim kerakmi? Birga tushgan suratini trenddaman trendda. Senden xabar ololmay, jonimni berolmay, dardlarimni solib oldim yurakka. Sıcakmış tanrımla kalkanım, çekillere gidip kaldı anım canım. Sağımdanım faydası yok sağımdanım, bırakmadım yanına bırakmadım. Sıcakmış tanrımla kalkanım, çekillere gidip kaldı anım canım. Sağımdanım